Kaçan gela diye. Assalamu alaikum. Geldin mi? Hı. Nima bu ahval ha? Nima bu ahval? Ahvalim nima qipti? Bu moda. Qanaqa moda? Bizda atlas moda. Atlas hech qachon modadan qolmaydi. O'zingiz qarang. Jimmy'ga o'xshab kiyim olganingiz. Uf, Jimmy demagin. Jimmy dema. Jimmy menga yoqmaydi. Nima dey? Aybeko degan. Aybeko? Ha. Ketdik aylanamiz. Man hozir nimadir bo'ladi balki xafa qilib qo'ygan turman desam yana kuladi ignada atlas ko'ylak ko'rsam deman nima kechansi kiyadi yoqmasligin biladi ko keyin xafa bo'ladi mendami dema qiyin kimlarda dema to'p kiygan qizlarga qarasam mendan darasda mister jimi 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 dema da mena boshqa jimi jarlarimga qo'nmasang Aka, Jimmy'ga qarindosh parindosh emasmisiz mabodo? Qanaqa Jimmy? Ha bo'pti. Hey. Buni tanladim. Kiyinish xonasi. Ana to'g'rida. Menga befarqsiz demada, kalta ko'ylak kiymada, gaplarimni bo'lmada, meni eshit umida, sanni sepishim bilasan, nega qopoqing ko'k kecha. Alaykum assalom bo'lsin. Shu atlasiga qarab yuring. Aka, ko'rishamiz uchun, ha? Hey, Jimmy? Sanmisan? Voy. Masagini chortetga basini bilan yubagidim. Voy. Agar yana bir bor tulgan bo'lsam, xil soniga chiqaraman. Tash aldimga. Xo'p, bo'ladi. Tash. Razıman. Ertek uydu girerini. Sol çirgi var. Şimdi ne? Şimdi be! Vahri rakir. Bana gördüğümü hammas atlas bulan bağlı. Yuhuu!